Mutlaqo boshlang'ich to'lovsiz, birgina garov evaziga texnika xarid qilishingizni bilarmidingiz? 2 yildan 5 yilgacha, yillik foizi 20%dan 27%gacha kredit asosida xarid qilishingiz mumkin. Bugun siz bilan Pfaff Tiger V ko'rinishdagi shassisi bilan tanishib chiqamiz. Ushbu shassimiz benzinda harakatlanadi. Kuragiga Uni dvigateli o'rnatilgan, 130 ot kuchida harakatlanadi. Ushbu shassimiz benzinda harakatlanib, yoqilg'i bakimizning hajmi 50 litr. Ushbu texnikamizning umumiy og'irligi 4,5 tonna. Yuk ko'tarish hajmi 2 tonna 800. Shassimizning kabinasining ichki qismida LCD monitor, 360 gradusli kamera, multirul, konditsioner, siz uchun barcha qulayliklar mavjud. Ushbu texnikamizni xarid qilish istagingiz bormi? WUM kompaniyasining Navoiy viloyatidagi rasmiy dilerlaridan xarid qilishingiz mumkin. Ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin.